Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kunozuz kanal ashaddi bo'lishlari. Bugun 2024-yil 26-aprel hafta shanba kuni Yangi yo'l Buxoroga tushib, Buxoro yaqinlab joylashgan barcha yashayotib boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli og'a, yaxshimisiz? Mana ikkita oqsizlar-da. Mana ikkita olayam. Ikkita angus. Mana ikkita angus. Cho'tki zo'r bo'lgan ekansiz, gap bo'lsin. Angusga qancha so'rasiz, og'a? Angusga qancha so'rasiz? Bozorga qarab so'rayveramiz. Narx qo'ydinglar? Ha. Qancha so'rayapsiz? 30 so'radi. 30 milliondan ikkalasi 60 so'rayapsiz. Gap bo'lsin. Men bularga kattalarga. Bunisi bitta sementala, bunisi g'alishlar. Ular qanchalar? 30 million 60 so'rayapsiz. Qayerdan bo'ldilar, tog'a bu? Navoiy. Navoiydan keldi. Yebichlarga javob berasiz. Taroziga qo'yilmadimi bular? Taroziga qo'yilmadi. Hurmatli obunachilar, bu qo'shiq bozlari Yangi yo'l Buxorodagi yirik anguslar zo'rlari keldi mana. Mana bu simental galishlari bor, yiriklari bor. Tog'a bozor narx so'radimi? Tog'a bozor narx qildim bularni. Mana bu 27 million pul. Qizil olani 27 million bermadi. Bular primerda samizda qancha chiqadi shu yiriklari? Bilmadim endi. Qiziq akkolarimizga mana bu qolaman deganlar Yangi yo'l Buxoroga kelsa, buqalar bugun juda zo'rlar tushgan. Qiziq akkolarimizga telefon qo'yamizmi? Ayting nomeringizni. Telefon raqamingiz. Nechiling u? 97. 97lik. 112-83-76. 112-83-76 aloqa qilasizmi? Anvar. Anvarga aloqa chiqasizlar. Mana shu ikkita Angus Simental Galaxy'ni sotib xudo xolasa. Anvar aka bozoringizga kelsa, kulingiz qaray, charchamayman. Ana oldinam bor. Obunachilar, ko'rib yaxshimi? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Buqish bozor yirik buqa, Yangi yo'l buqa bozoridan. Odari zo'r, egasi. Qachon yasak bardam? Tog'a, bu necha sujonli bor? Necha sujonli bor? Bravo. İki yer başı bu kadar. Torazı koymadılar. Yiye biçler. Yiye bu kadar. Torazı koymadı. Ben oldum. Boyu yiyen bakı buru 60 var. Buru 70, buru 60. Buru 55, buru 60 atrafı da. Yiye bu kadar. İki yer başı oldu. Hayır mı olur ki? Yangi yo'l. Yangi yo'l. Qancha so'rasiz? Na, qancha so'rasiz? Boshqa odam savdo qilyapti. 40 million so'rashyapti, kami bor. Xudo xolasa, savdo qilyaptilar. Qancha qildiz o'ka? Savdo qildiz. Qancha qildilar? Kechyapti, 39 dan so'radi. Tarozi o'tsa bermadiz. 30 dan tarozi so'rash berishmadi mana. Xudo xolam aylantirib. Yiring bo'lsa, yaxshi chotki. O'ka, taroziga qancha chiqadi primerlar, aka? Tarozda 900 kg atrofida 900 kg dan oshib chiqadi. Atrofida plus minusi bilan 900. Qiziq akalarimizga yangi bosh sherigi oq bosh. Yo'q, gap yo'q ekan. Shu 900 mana shu 900 atrofida bu qolgan. Undan kam emas aka. Yirik zo'rdan xudo xolasa. Xo'g'a bozorlaringiz bersa charchamang, kuningiz xayrli bo'lsin. Qiziqlarga telefon qoldirmaysizmi? Telefon raqamingizni qoldirmaysizmi? Juda bor. Zotga. Charchamang. Assalomu alaykum, hurmatli og'a, yaxshimisiz? Mana buqalarning zo'ri Yangi yo'l buqa bozorida. Ikkalasi ham sizdan bo'lgan. Qora ham olay mana. Gap bo'ldi. Og'a, bu taroziga qo'yilmadimi? 730 kilo, og'a, 30 kilo. Mana bu qora 730 kilo, toza bir, xudo xolasa. Mana bunisi 600. 630 kilo. 30 kilo chiqdi, gap bo'ldi mana. Qayerdan olar ekan bu? Nazarbayev. Nazarbayevdan keldinglar. Yeb ishlari, xudo xolasa. 630 ga 700 gram desin? 730. 730. Gap bo'ldi. Xudo xolasa, yoshi bir primerni yoshi 3 yashar bo'ladi. 3 yashar atrofida. Yeb ishlari zo'r, hurmatli bular. Bu qovlaman deganlarga Yangi yo'l bu qovlar zo'rlari keldi, xudo xolasa. Aka, bu narx qanaqa bo'yapti? 2 millionga 27 million. 32 millionga 27 million so'rayapsiz. Bizlarga olib qo'ying. Beklarga bo'lsa. Zo'r ekan. Buni 32 million so'rayapsiz, bunga 20 million so'rayapsiz. Mana. Bozor qancha qildi aka? Bozor taroziga 40 ming bo'ldi. Taroziga 40 mingdan bermadingiz. Gap yo'q. Qiziqqanlarga. Qiziqqan nomer qoldiramiz aka. 98lik. 98lik.
206-04-07 aloqa chiqasiz siz? Obid. Obid akaga mana shu buqala sotlar xudo xolasa. Obid aka bozoringiz bo'lsa charchamay kuningiz xayrli bo'lsin. Mana yiriklari zo'rlari xudo xolasa. Qo'yib qo'ylar buqa 590 kg chiqarib qo'y. Assalomu alaykum hurmatli qonam. Buqamizni taroziga qo'ydi. 660 kg chiqdi. 41 mingdan taroziga so'rashyapti. 41 mingdan berishmayapti 41 mingni mana. Greenford buqasi 660 kg chiqdi taroziga. Buqa zo'r haqiqatan. Dumba savor bechara. 2 yoshdan oshdi, 2 yoshdan oshdi. 2 yoshdan oshgan ekan. Mana buqamiz sotildi xudo assalomu alaykum olmaylar. 500 kg chiqdi. 18.5 ketdi aka. 18.5 millionga baraka bo'ldi mana shu. Toza estonding. Gap yo'q. Gap bo'lsin. Bular joyga kimdan bular? Bo'ldi, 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 bo'ldi. Baraka charchamanglar. Assalomu alaykum hurmatli aka. Mana buqalar sotilayotgan ikkalasi sizdanmi aka? Ranglari ola. Qayerimonlar aka? Yangi yil. Messi buqachalar. Mana. Taroziga qo'ymadinglarmi aka? Taroziga qo'yilmadi. Tinim. 400 oshadi xudo xolasa. 400 bilan 450 o'rtasida. Mana buqalar qaysi ro'sa aka bularga? Narx qaysi ro'sa? 18 milliondan kami bor. Qiziq akalarimizga buqa boqaman deganlarga cho'tkilar. Bo'ylari 1.30 bora, 1.35. Oshig'i bilan xudo. Plus minusi bilan. Bozor qancha qildi aka? 31.5. Ikkalasini bir joyda 31 ham bermadingiz. Qiziqqanlarga aka, buqa olaman degan nomer qoldiramizmi, telefon raqamingizni? Ayting nomer. 88-lik. 016-21-11 aloqasiga qismiz. Otabekga aloqasi mana shu buqalar sotlar xudo xolasa. Otabekka bozoringiz bo'lsin, charchamay kuningiz xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling. Yana uyda yana bora. Bo'ldi aka. Mana semental buqa sotilyapti. 18 so'rayapsizlar buni. Taroziga qo'ymadinglar? Qancha qildi bozor? 40 ming taroziga qo'yib berasiz. Olaylik kilo. Gap bo'ldi. Olaylik yo'q deb ketdi. Mana. Bular kimdan ekan? Oqlar ekanmanmi? Abrikollar. Assalomu alaykum hurmatlar. Tiringlarni olib kelsa aka. Taroziga qo'ymadim aka bular. Necha yosh jonivorlar? Ha? Necha yosh jonivorlar? 1.5 yosh atrofida. Ha, taroziga qo'ymadinglar. Qayerimonlar? Sirdaryo havosi. Sirdaryo havosidan keldinglar. Yebichlari cho'tki. Ha. Ranglari aytib turibman. Qancha so'rasak aka bularga? Bigmod bo'lishdi mana buningizga. 30'dan ya. 30 milyondan kami bor ha. Bozor qancha qoldi? Bu mana 5 yo'da, 5 yo'l 120 million qilib berdim. Mana bu yotgan sizningizmi? Ha, 1 2 3 4 5 ta. 5 arasidan 120 million. 120 million bermadingiz. Ha, 5 asini mana bu o'qiyam, olayapman sizdan, mana bo'yinni qarang. Bunga toshga cho'g'lanib deymanda. Eng baqqat mana bu yotdi. Yotga turgisa bo'ladimi buni? Ha, yotdi. Oy jonu, vashkot ekan, ko'p yotgan. Mana vashkot. Bu semental aka bu. Semental. Mana shu 5 tasi bir joyda 120 millionga berishmadi. O'z qancha so'rayapsiz? 30 million so'rayapsiz hammasiga. Donasiga 30 million so'rayapsiz. Donasiga 30 million so'rayapsiz. Ya bularni 30 va 35 deyapti. Mana bu ikkovini 35mi? 5 yo'qasi qancha? 120. Gap ham mollar zo'r aka. Mollar zo'r bo'lgan ekan, sog'a, maladis. Cho'jar u buqani qarang, gap yo'q aka. O'z buqamiz aka bilan. Otangizga rahmat aka. Hajiy mana vashi udar bo'lgan ekansiz. Maladis. Dumba savordi bu buqa aka. Ko'rganmisizlar dedi obunachilar. Dumba savordi buqa dedi. Gap yo'q aka. Demak, 5 tasini 120 ga bermadingiz. Bular 35 so'm so'rayapti, ana ular 30 da. Qiziqqanlarga telefon raqam qoldiramizmi aka? Mana shu buqalarni olaman degan niyatlar bo'lsa, qosoblarmi, qiziqqanlarga? Ha, ha. 93-lik. 286. 0718 aloqasizmisiz? Karim. Karim akaga mana shu buqalar sotlar xudo xolasa mana. Mana shu yotgandan boshlab 1 2 3 4 5 6 ta buqa. 5. Mana 5 ta. Mana bundan boshlab 1 2 3 4 5 ta.
Dotgan sizniki emas-a? Yo'q. Bunga charchamayman, bozoringiz bo'lsa, kiring, saylasiz, sog' bo'ling. Mana bu ham savdo bo'lsa, xolasa. Qancha bo'ldi bu? 30.5 ming Torozga. Toroza ketdimi? Toroza qancha chiqdi? 877 kilo. 877 kilo, 39.5 ming ketdi. Baraka bo'ldi, xudo xolasa. Aka barakasi bo'lsa zo'r. Yiri bu qamiz ketdi, xudo xolasa. Assalomu alaykum, hurmatli aka. Men yirik zo'r buqa bu yoqda turgan ekan. Aka aytmaysiz. Buqani zo'ri shotdi. Udarlari shotdi. Necha yoshda jonivor aka? 3 yoshdan o'tgan. 3 yoshda o'tgan. Gap bo'ladi. Toroza qo'yildimi aka? Yo'q, yo'q. Toroza qo'yilmadi. 40 million so'rayapman. 40 million so'rayapsiz. Men video ko'rayapsiz. Yeb ichsa tana joni. 100%. Yangi yo'li buqasi. Mana. Qiziqqan akalarimizga yirik buqa so'rayapman. Buqa vashko otdi aka bu. Oka primerda qancha chiqadi toroziga qo'ygan? Tonnaga yaqin. Tonnaga yaqin-a? Bozor qancha qildi aka buni? Ha, bozor toroziga so'rashyapti. Qanchadan? 39 bermayapman. Bermayapsiz-a? 39 bermayman. Qiziqqanlarga telefonga ham qo'yamizmi aka? Qo'yamiz, 90lik. 90lik. 374 9848 9848 aloqa chiqasizlar siz? Oybek. Oybek aka mana shu buqa sotlar xudo xolasa tonnaga yaqin, ranglari ola, bo'ylari buruy 65 bor-a? Ha, bor, bor. Gap yo'q aka, charchamang, bozoringiz bo'lsa kuningiz xayrli bo'lsin, sog' bo'ling aka. Bormanglar, assalomu alaykum, Ravshanboy. Qachonasizmi aka? Mana Aurigol buqalar sotilyapti, xudo xolasa. Aka, bu necha oylik ship? 5-6 oylik Aurigol buqalar bozori, yangi yil buqalar bozoriga yetib keldi mana. Bo'ylari 1.10, 1.5 atrofida. Qanchadan so'rasiz? Olib bersak, boylab berasiz. Sotildi. Sotildimi? Baraka bo'lsin. 2700 mingga baraka. 12 million 700 mingdan baraka bo'ldi. Nechta oltitasi bir joyda baraka bo'ldi? Mana shu. Arqoni ham bor. Mana shu bola baraka baraka qildi, xudo xolasa. Baraka. Mana 12 million 700 da baraka bo'ldi, xudo xolasa. Barakasini bersa, akalar charchamanglar, kuninglar xayrli bo'lsin. Gap bo'lsin, qona. Bir joyda baraka bo'ldi. Bormanglar, assalomu alaykum. Mana bu yoqda qolganlar, bu yoqda. Aurigol, Shved, Taqirdan bor. Qanchadan bu yoqda? 14 dan. 14 dan kami bor, xudo xolasa. Bular kelishsa berasiz, xudo xolasa. Kam qoldi bugun? Kam qoldi. 6 ta bor. 6 ta bor. Mana bo'ldi, bo'ldi. Charchamanglar, bozorlaringiz kuningiz xayrli bo'lsin, sog' bo'linglar. Mana. Mana, domla yangi yil kelaverasizlar. Bozorlar zo'r bo'ldi. Buqalar bozori zo'ri. Assalomu alaykum, hormanglar. Hozir mana yangi yil qoq markazida buqa do'koni ochildi. Sirdaryodan akalarimiz buqalar zo'rini olib kelishdi. Assalomu alaykum. Biz yaxshimisiz, yasonlaysizmi? Bu yerda menimcha bir 300 kg 400 kg oshig'i bormi, kattalar? Hozir 475. 475 kg. Hozir bu yerda 250 dan boshlab 475 kggacha bor. 350 dan. 350 dan boshlab. Necha bor jami bu yerda? 25 ta. 25 ta buqa. Greenford. Qanaqalar bor bu yerda hozir? Simmental. Hammasidan bor qissasi mana. Yirik buqalar, bo'ylari ham 1.15, 1.20 atrofida. Yeb ichiga javob berasizlar. Xudo, qanchadan so'rasiz narx? Narxlardagi 17 milliondan 20 milliongacha. 17 milliondan 20 milliongacha kirishlagan joylari bor. Mollar sog'lom. Ko'rib tekshirib olasizlar. Mana, umumiy ko'rsatib olaylik, orqalari keng. Buqa qidirib kelganlar, yangi yilga kelaversa, hurmatli akalar, hurmatli obunachilar mana. Buqani udorlari, zo'rlari, xudo xolasa Sirdaryodan mehmon bo'lib kelishdi mana. Bularni yana bormi? Yo'q, ko'rsating. Aylantirib, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bularni qancha qildi bozor narx qildimi? Ulardagi 15 yarimdan qilyapti hammasi bir joyda. 15 yarimdan bir joy bermadinglar. Bo'ldi, bo'ldi. 15 yarimdan berishmadi. Bugun Yangi yo'l bozorida buqa juda ham seroq mana. Ko'rishlar mumkin. Qiziqqan ko'kalarimizga, buqa olaman deganlarga dastavkalar ham bormi? Bor. Dastavka qilib berishadi, xudo xolasa. Yo'lga qo'yilgan bu. Endi telefon raqam qo'yamizmi? Nechi? 99. 99 lik. 607. Necha? 607. 607. 66. 75. 75 ga aloqa chiqasizlar. Mana shu buqalar xudo xolasa sotiladi. Dastavka yo'lga qo'yilgan Nursulton. Aloqasizlar, shu bola o'zi telefon ko'tarib 24 soat ishlaydi. Buqalar xudo xolasa zo'r mana. Aka bozoringizni bersa, kuninglar xayrli, charchamanglar.